Assalomu alaykum, O'zbekiston. Man uchun kelganlar bor. Sizlardan kechirim so'rayman. Man bitta narsani aytamanki, u faqatgina стойка ishlayman degandi. Menga Do'stlar, yakshanba kuni bo'lib o'tadigan UFC, Oktagon Liga va barcha MMA janglarini jonli efir Telegram kanalimizda qilamiz. Shu bilan birga janglarga prognozlar ham shu Telegram kanalda bo'lib o'tadi. Ro'yxatdan o'tganingizdan so'ng 5 milliongacha bonuslar beriladi. Описание dagi Telegram kanalimizga o'tib olamiz. Barcha jonli efir janglari shu yerda. Kurash yo'q, parter yo'q. Uni yaxshi bilasizlar. Man faqat Muay Thaiga, kickboks urishib yurgan bo'laman. Sizlarni hammalaringizni yaxshi ko'raman, yaxshi ko'rib qolaman. Man bu yutqazishim hech narsa emas. 3-4 marta bu hayotga juda qattiq yutqazganman. Mana shuni inshaalloh ketaveraman. Sizlarni yana bir xursand qilaman. Mani kechiringlar faqat.